Assalomu alaykum, hurmatli xalqimiz. Men Farg'ona viloyati Quvvat tumanidan sizlarga kichkinagina bir murojaatim bor. Ta'limga oid albatta. Men Ismoil va Muxlisa Isroilovnaman. Yolg'iz onaman, qaramog'imda voyaga yetmagan farzandim bor. 16 yildan beri xalq ta'lim bo'limiga qarashli 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida laborantli lavozimida ishlab kelaman. Endi hozir 2024 yil sentyabr oyida men hozir ta'lim vaziri Hilola Umarovani qisqartirishlar, sokращениеga chiqargan qarorini o'qib ko'rib qolib, murojaat qilib chiqyapman-da. Laborantlik lavozimi tubdan to'xtatilsin debdi. Psixolog, kutubxonachi yarimtadan shtatini olsin deb shunaqa qaror chiqaribdi. Bir-birini takrorlovchi bo'lgan ish shtatlarni qisqartirib, davlat budjetiga ekonomika sifatida qisqartiryapman degan qarorini o'qidim, tashab qo'ydim. Endi qaror chiqaribdi, bo'pti, biz siyosatga qarshi chiqmayman. Men agar davlat budjetiga zarar keltirayotgan bo'lsa, pensionerlarni ham qisqartirsin. Pensionerlarni ham ishdan olsin. Yoshlarga ish bersin. Nomutaxassislarni olsin. Maktablarda qancha nomutaxassislar bor, qancha pensionerlar bor. 2 martadan oylik to'layapti. Men yolg'iz onaman, qaramog'imda voyaga yetmagan farzandim bor. 10-chi sinf, aynan o'qatga to'ymayotgan payti. Davlatdan kreditim bor. O'zi arzimagan oylik to'laydi. Qash arzimagan bu oylikni aytsam, kulasizlar ham. Hozir kirib olib yozasizlar, o'qish kerak edi. Yo'q. U oliy ta'lim ham bekorga qarab turgan, yo'q. Endi hamma sharoitiga qarab o'qiydi. Ash oyligiga yarasha indamay shukr qilib yashab turdim, qora qozonimni qaynatib. Hozir endi o'zimdan kelib chiqib gapiring, sokращениеga tushibsiz. Sizni shtatingiz olib o'qituvchiga qo'shib berar ekan. Dedi. O'qisam hatto shunaqa ekan qarorida. Endi nima demoqchiman? Yangi ish o'rni yaratib, men yolg'iz onaman. Bo'sh ish o'rni yaratib, kamroq odam olib, bo'sh ish o'rinlariga hurmatli rahbarlar, shunaqa sokращениеga tushgan xodimlaringni ish bilan ta'minlab qo'yinglar. Oyligimizga yarasha ish bilan ta'minlanglar. Hozir qaysi chet davlatga borib ishlab kelaman? Farzandim bor. Davlatdan kreditim bor. Shuncha yil ishladim. Aytmoqqa oson emas. Endi bo'ldi, endi sizga sokращениеga tushib ketavering deb qaytdan chiqdi bu gap. Davlatda pul ko'p-ku, to'layapti-ku pensionerga ham. O'ligi nima deydi, nomutaxassisga ham davlatda pul borligi uchun ikki tomonlama oylik to'layaptimi? Har bir rahbarga boring pensioner, har bir tashkilotga boring pensioner. Har bir tashkilotda hurmatli vazir, har bir tashkilotda yolg'iz ona, mat adinochka, imkoniyati cheklangan odamlar ham, xodimalar ham ishlaydi. Ular taqdiri nima bo'ladi? Misol Quvvat tumanida 65 ta maktab bor. 65 ta maktabdan 2 ta 3 ta laborant bo'lsa, endi o'ylab qo'ying, nechta odamda hozir yuragiga g'ulg'ula tushib, voy endi nima qilaman ekan, 1-2 yil qoladi pensiyaga deydi, menga o'xshagani, voy endi oylik olmasam qayerdan to'layman, qayerdan bola boqaman deydi. Bekorchilikdan kelib chiqadi hamma yo'q. Shuncha urush davrida ham qisqartirilmagan laborantlik shtati. Endi qisqartirilgani. Ashu paytlarda ham hamma nonni bo'lishib yerdi. Hozir faqat nima bo'lsa ham o'qituvchiga qo'shib bersin. Mana shu laborantlikka zo'rmi? Kimyo biologiya o'qituvchisi. Undan ko'ra dissertatsiya yoqlab, ana katta-katta pulini olib o'tiraversin. Shu chichcha oyligiga ham mana shu faqat ta'limda katta oylik olib ishlash kerak-da, daholar bo'lib. Shuni ham endi ko'p ko'ryapsizlarmi? Demokratiya qayerda qoldi? Shunday olib, qarorni chiqarib topa, internetdan tashab qo'yib, mana deb. Xulosa, men yolg'iz onaman. Yana bir bor aytyapman, yamat adinochka. Qaramog'imda voyaga yetmagan farzandim bor. O'zimdan kelib chiqib gapiraman. Mana eshitdinglar, mana shunaqa ta'limda ham bo'ladi, mana shunaqa voqealar. Sokращениеda esa birinchi bo'lib kambag'aldan boshlaydi. Hali mayda-mayda shtatlardan, katta unaqa pensiya, katta-katta oylik olayotganlardan boshlamaydi. Misol temir daftarda turamiz, oilamiz. Temir daftarda turamizmi? Mana 2 yildan beri hech narsa yo'q. Temir daftarda moddiy yordam degan narsa yo'q. Qanaqasiga endi shu ishimni ham sokращение qiladi. Hammani anketasiga qarab ish bersin. Anketasiga qarab, istoriyasiga qarab sokращение qilsin. Ta'lim vaziri sokращение qiladigan bo'lsa, biz juda davlat budjetiga zarar keltiradigan darajada oylik olayotganmiz. Ta'limga kelib ko'rsin, nima ahvolligini biladi o'zi. Qayerdan ekonomika qilishni biladi.
Meni murojaatim shu edi aslida. Endi nima demoqchiman? Sakrashenya qilishdan, qisqartirish kelishdan oldin birovga olib, birov uni olarkan ham yana qo'shib berarkan o'qituvchiga. Bu nimasi? Ha, birov o'laman desa, birov qolaman dedimi? Hurmatli rahbarlar, sizlardan iltimosim. Men yolg'iz onaman. Meni oyligimga yarasha ish topib qo'yib, mayli. Keyin umuman tubdan yopvorsalaring ham mayli. Lekin asha o'tirgan direktor rahbarlaringga majlisda aytib qo'yinglar. Sakrashenya keldi-yu, mana shunaqa bitta ikkita yolg'izona imkoniyati cheklanganing, bir hali qiynalyapti, bari yolg'iz qora qozon tervatayotganlarni ish bilan ta'minlashgin, deb ham shunaqa qaror ham chiqsin. Nimaga O'zbekistonda matadinochkaga hech narsa yo'qmi? Ligotalar hech narsa yo'qmi? Demokratiya bo'lgandan keyin bo'ladi. Bo'lish kerak hamma yo'q. Yana bir bor o'ylab ko'rib, keyin qaror chiqarsin. Asha vazirlik ham o'zi to'lib ketdi, haligi deputatga borsang ham o'qituvchidan chiqqan. Haligi yana bir joyga borsang ham rahbarlar o'qituvchidan chiqqan. Hamma yoqqa tiqishtiryapsizlar. Biror marta fermerdan yo boshqa narsadan ham deputat, boshqa narsalar qo'yaveringlar. Yo faqat O'zbekistonda ta'lim ko'tarib turibdimi? Men ilojim yo'q, mana murojaat qilib chiqyapman-da. Hozir borganim aytyapman-ku, bu hozir bu gapni eshitib turib, mana shu qarorni o'qib turib taxmonga chiqishib oldi. Hamma rahbarlar, yo mana qarori bor, mana qarori bor deb. Hali shapkasini aytdi-yu, shapkasini olib kelsa kallasini olib boradi. Bizda xuddi shunaqa. Meni ish o'rnimi qo'yib qo'ysin joyiga. Sakrashenya qilaman deyotgan bo'lsa ham qilmasin. Yangi o'rin topib, meni joylab, kim marhamat. Bu hamma zo'r yashaydigan gap yo'q. Na undan ko'ra universitetlar bepul qilsin. Bizda qalardi me'yoriy hujjatdan bez imtihon kirib o'qiydigan qilsin, sinf bersin, dars bersin. Aytyapti-yu haligi prezident talabida gap bor, diplom shart emas. Hozir talantli bo'lsin dedi. Men o'zimni talantli deb bilaman. Aqlim yetadi. Shuning uchun bizda qayetim boqayotganlarga sakrashina kelgandan keyin rahbarlar ish o'rnimizni topib, ko'chani ko'rsatmasdan ish o'rnimizni topib bersin. Men shuni iltimos qilaman. Men yolg'iz onaman. Shuni inobatga olsin. Bo'ldi, boshqasi kerak emas. Qolgan davlatlarda, qolgan joylarda yolg'iz onalarga qanaqa poddershka bo'lyapti? Ishini sakrashenya qilib ketyaptimi? Yoki ishiga ish qo'shib beryaptimi? Bir o'ylab ko'rsin. Qaror chiqarish oson, lekin bu qarorni haligi nima sinab ko'rayotgan odamlar qanchalik odamlarga qiyinligini ham bilsin. Yoshlar ittifoqini oldi, nima? Maktabda yetakchi bor edi, yetakchini oldi, yetakchi kerak emas dedi, yoshlar ittifoqi mahallaga o'tkazdi. Psixologlarni ham olib, mahallaga o'tkazdi, ko'pi xotin-qizlarga o'tib ketdi. Endi laborantlar qaysi lavozimga o'tish kerak? Biz hokimiyatga balkim xotin-qizlar raisi bo'lib o'tsam bo'larmikan? O'ylab qoldim. Yana faqat endi oliy ma'lumotli yashaydi degan joy yo'q-da. O'qisa o'zini oyligiga yarasha oylik olyapti. Ishiga yarasha. O'qimasa o'shinga yarasha. Men shu murojaatimni mana ko'rib, tahlil qilib, endi hozir yozasizlar. Shunaqa yolg'iz onalarni o'rnini shunaqa qilayotgan rahbarlarga ham ya'ni muhokama qilishdan oldin ikki og'iz chiroyli gap yozsalaring men xursand bo'laman. Yolg'iz ona sifatida. Bir yetim bolani tarbiyalayotgan ona sifatida. Aytadi, pichoqni oldin o'zingga ur, og'rimasa birovga ur deydi. Mayli, yaxshi kunda ko'rishaylik. Antikorrupsiya.